Bizda 312-qarori ishlab chiqilgan. Shu bo'yicha kreditlash ajratilishi, toifalar bo'yicha demak qay tartibda necha foiz bo'yicha mutaxassisimiz sizlarga tushuntirib beriladi. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, hurmatli tadbirkorlar. 312 ni ajratish tartibi tumanlar kesimida ajratiladi. Hududlar toifasida 23% dan 19% gacha. Samarqand shahar 23% bo'lsa, Qo'shrabot tumani 19% ga to'g'ri keladi. 100 milliongacha bezalov, 100 milliondan ziyodi 300 milliongacha beramiz. 200 millioniga zalog qo'ysa, 300 milliongacha chiqarib beramiz. Menga 300 million kredit kerak. Qayerdan olsam qanday bo'lsangiz. Bu endi shu qarorga asosan u kishi aytgandek, o'sha 300 milliongacha 100 million demak garovsiz bu qolgani 200 millioniga demak o'sha garov qo'yish ta'minot. Garov emas, ta'minot asosida ajratiladigan kredit. 23% dan 19% gacha tumanlar kesimida. Tumanlar. Keyin biznesga ko'mak, mahalla loyihasida biznesga ko'mak bilan ishlamagan shaxslarga 25% dan kreditimiz bor. Mahallada hokim yordam tavsiyasiga asosan chiqadi. Ayollarga 23%, erkaklarga 25%. Biznesga birinchi qadam bor 5 milliondan. Ayollarga 23%, erkaklarga 25%.